To'xtash yo'q, to'xtash yo'q. Kelyapti mollar. Olib kelyapmiz o'zimiz bilan. Endi bu safargi reysimizda mana shunaqa narsani olib keldik, ko'rishlar mumkin. Hozir dushanba kuni, bugun bozor ishlamaydi. Shu vaqtdan unumli foydalanib mollarni sekin-sekin veterinar qilyapmiz. Kimni zakazi qayerda turibdi? Shularni ko'ryapmiz, xudo xohlasa. Hamma narsani ko'pchilik so'ragandi. Keyin hamma ko'ylaklardan ko'pchilik so'ragan. Keyin yana yozgi narsa ko'p so'rashgan. Ko'p yozgi narsalarimiz, mana, ko'rishlar mumkin. Bu yoqlarga ham veterinar qilib qo'yganmiz, mana. Hammasi yozgi narsa. Yozgi, bahorgi hamma firmani olib keldik. Leoking deysizmi, Karamel deysizmi, Nipperland deysizmi, hammasini olib kelganmiz. Ertadan, xudo xohlasa, narxlarni chiqaramiz. Ertaga bemalol kelaverasizlar. Hamma shu internetda ko'rgan narsalaringiz, postga joylagan narsalarimiz hammasi bor. Bemalol kelaverasizlar.